Assalomu alaykum do'stlar, birodarlar. Xo'p. Mana shu ozginagina mana shu yerda xatolik bo'pti. Ozgina sizlarga tushuncha berib ketaman. Do'stlar, xo'p. Hozirgi paytda ustalar haqiqatdan ham ko'p bunday narsalarni qilib ketyapti. Ozgina tushunmasdan qilib qo'yyapti, do'stlar. Bu haligi tahdid anaqa narsa emas bu. Xo'p, kimlargadir foydamiz tegadi. Chunki kimlardir bu narsani tushunadi. Kimlardir tushunmaydida, uyda usta ishlatadi. Shu narsalarga e'tibor berib tursalaring yaxshi bo'ladi. Bu yerda mana bypass qilgan bypassimizda umuman noto'g'ri bo'lgan bu yerda. Mana shu kran bu sirkulyatsionniyni o'rnida bo'lish kerak. Sirkulyatsionniy motor bu kranni o'rnida bo'lish kerak. Teskari o'rnatib qo'ygan. Bir. Ikkinchisi sirkulyatsionniy motorni umuman bunday tepaga qaratib yoki pastga qaratib qilib bo'lmaydi. Shu motorchiga yon boshlab turish kerak. Atak tik tikka holatda bo'lsa ham yon boshlatib qo'yiladi. Umuman tepaga pastga qaratib qilib bo'lmaydi. Bu motorchik o'zini masalan kitobini ochib ko'rsatsalaring ham bu narsaga kres bergan. Beda 1. Shu manosi 2. Xatolik. Xo'p, do'stlar, endi buni umuman bypassimiz beda ish bermaydi, ishlamaydi. Bu noto'g'ri bo'lgan. Hozir endi biz buni priyamoy qilib qo'yamiz. Bedan kesamiz, zagrushka beramiz. Bedan ham shunda beramiz. Sirkulyatsionniy motorni to'g'rilab qo'yamiz. Xo'p, do'stlar, mana endi ko'rganingizdek bypassni kesib mana olib tashladik. Umuman bu bypass teskariligi uchun kesib olib tashladik. Yaxshisi sirkulyatsionniy motor o'zini holatida o'ng bo'lib ishlagani yaxshi. Buni sababi ochganimiz sababi sirkulyatsionniy motor ishlamay qolgan. Mana qish kelyapti, ishlatamiz deganimiz sirkulyatsionniy motorni ichi qatib qolgan. Ichi qatib qolgan sababi ontarib ishlatganining sababi bo'lgan. Hozir sirkulyatsionniy motorni ham ichlarini ochib tozalab, aylantirib boshqatdan qo'ydik. Mana endi mana shu holatda o'zi ichida parragi barabani o'ynab mana shunday holatda ishlaydi. Beydagi parrak. Mana shunday bo'lish kerak. Ontarib bo'lsa bir xil holatda ishlab qatib qoladi. Shuning uchun mana shunday qo'yiladi. Qo'yishda ham shu o'ng tesiga e'tibor berish kerak. Hop. Endi hozir bunga mana suvlar to'ldiryapmiz katyolga. Hop. Katyolga suvlar to'lgan. Endi paka buni bypassni to'g'rilab qilib berardik. Endi paka hozir shu holatda ishlatib turadi. Chunki bunda samotok hech qachon aylanmaydi. Bu sistema ham o'zi umuman chatak qilingan sistema ham. Zakrita katyol qilgan ekan. Keyin mana monosini tomga chiqarib gaz balon bilan ochiq katyol qildik. Zakritasini olib tashlab. Ya'ni ochiq katyol bo'ldi. Endi bu sistemani umuman noto'g'ri qilingan. Hozir shu yilcha qishda chiqarib tursa, keyingi yil mablag' to'plab umuman boshqatdan buzib qirilinadi. Paka vremenni mash holatda ishlatib qishda chiqaradi endi. Shunday qilib mana sirkulyatsionniy motorni endi o'nglab ishlatib qo'ydik do'stlar. Shu narsalarga e'tibor beringlar. Bu ustalarga taqiq narsa emas. Tushunmay qilib qo'yapti shunday qilib. Mono sistemalari, uyda ichlari ham umuman chatoq bo'lgan katyollar. Endi katyol mana shunday banyani ichiga o'rnagan. Padacha obratkasi, obratka bedan kiryapti. Padachasi ichkaridan chiqqan. Ichkaridan chiqib kelyapti o'sha tepadan mana. Sraz chiqib kelib, shunday uyga kirib ketgan do'stlar. Padacha obratkasi. Umuman chatoq sistema. Endi paka bir qishni chiqarguncha shunda ishlatib turadi. Mayli do'stlar, assalomu alaykum.